bo'lsin, Alloh nasibasin. Juda ko'p suhbatni eshitib boramanda. Bu masalan haqida o'qiganmiz, bitta qiz tepada o'qigansiz, sizga o'sha o'qishlardan. Buni aytmoqchi bo'lgan narsam, balki bundan kelgan bu savoldan kelgan dakka eshitilmadi o'zimga kelib, o'zimni sohamdan. Aytayotgan narsam, Qoraka bilan aytishni talab shundaki, hammaga tushunishi kerak. Xo'p. Qoraka bizni Angara shahridanmanda. Qorabog' jami masjidiga yo'l tushgan bo'lsa, jumada 5-6 ming odam taxmin qilinadi. Juda katta masjid. Ha. 5 mahalli ham juda ko'p jamoat bo'ladi-da. Aha. Mana shu yengillik berilgandan keyin soxta salafiylar bizni ushlash boshladi-da. Boshida 5-6 bo'ldi, 10-15 ta bo'ldi. Oxiri endi 100 ga yaqin ashib boryapti. Namozxonlari yangi kim bir yigit mana keldi, sof. Hanafi mazhabida bir o'rtog'i namozga boshlab keldimi? Uni bir oy nargida totishyapti o'zini safiga-da. Darrov o'zgaryapti, omiyni qo'l ko'tarmaydi va hokazo hokazo. Lekin imomlar yig'ilish bo'ladi o'zimizni masjidda. Men aytdimki, bosh imomimizga aytdimki, sizga aytdim, Abram muhtaraning xonakani olib keling deydik. Chunki suhbatlarda juda ko'p suhbatlarda meni qo'limdan birgalikda o'sha adashganlar bilan o'tkazib qo'yapti yana. Isbotlarni keltiryapti, qoyil qolyapmiz. Bunaqa da ko'payib ketaveradi. Bu sizga quloq solmaydi, bizga quloq solmaydi, bunda mana oyoqda. Olib keldik desam, quloq solmaydi-da, lekin bu kundan kun ko'payib boryapti. Agar bir qaysi yangi yigit namozga kelsa, albatta tortib olishyapti o'zini safiga-da. Yoshlar asosan bizda Alloh xolar bir 95-99% kirib ketdi desa ham bo'ladi. Bu davom etyapti. Demoqchi bo'lganim, shu sizni agar aytdi imomlarga aytayotganim. Sizni agar men aytdimki, o'shlarni hammasini bilamiz kim bo'lganini. Masalan, 100 ta, 50 ta, 100 ta mi? Bir kun chaqiraylik masjidimizga ertalabda. Sizni aytdik, men aytdim, Qorakani chaqiraylik. O'sha kimni nima dalili bo'lsa, boshqasi bo'lsa kelsin-da, Qoraka bilan mana siz bilan biz o'tiraylik hammamiz. Suhbatlashsin-da, bunga chek qo'yaylik desam, na bu ish qilinmayapti. Ular ko'payib boryapti. Demoqchi bo'lganim, Qoraka endi masjidda o'tirgan imomlik bu mendan ko'ra masjidimizga zo'r odam kelib, ularni mol qilib ketdi yoki yutib ketdi degan narsa emas-ku biz masjidda xudochiymiz, to'g'rimi? Shunga sizni chaqirsak, biz qanday chaqirishimiz mumkin masjidga shunaqa suhbatga? Agar mumkin bo'lsa, qanday sizga to'g'ri to'g'risida imkon bo'layotgan? Yoki boshqa imomlar ham shuni xohlayotgan bo'lsa, masalan, jamoatni ko'payib borayotgan bo'lsa, sizni chaqirish qanday yo'li bor? Shularga suhbat qilib berasiz, nima qilasiz? Bo'lmasa boshqa chora ularga shuncha biz gapiryapmiz, boshqa qilyapmiz. Quloq solmaydi-da qisqasi. Shu talab o'zgarmaydi. Quloq solmaydi, yana quloq solmaydi. O'zi asli mana shu malaka oshirish, shunga o'xshagan suhbatlarni qilishdan ko'zlangan maqsadim shu o'zi. Din hammamizniki va sizlar taxassus egalarisizlar. Millat sizlarni imom deb biladi, sizlarga ergashyapti. Sizlarni o'zingizlar bir madrasa tashkil qilishinglar kerak, o'zingizlarning jamoalarini ichida. Har bir odam masjidda o'sha xizmatni qilish kerak. Yoki shu xizmatga taxassuslashish kerak. Men o'zimga vaqt masalasi juda qiyin bo'lyapti menda. Ertalabdan 2 para, 3 para va 2 para, 1 para darsim bor. Mana hozir sizlar bilan ko'rishib turibman, bu yerdan chiqqandan keyin 2 ta 3 ta shunaqa suhbatlarimiz bor, alohida darslarim bor. Men qo'ldan kelgancha doim ochiq aytayapman. O'sha bolalar bilan siz borib gaplashib, bir vaqtini bilib, o'zingiz hamda Zoomda tashkil qilsangiz, Zoomda ham gaplashsak bo'laveradi. Muammo yo'q. Din o'rtamizdagi narsa. Bir odamni xatoda ketayotganini, qilayotgan xatosi juz'iy bo'lsa gap yo'q edi. To'g'rilab olar deysiz. Lekin oxir oqibat u xato o'zini musulmon birodarini o'ldirishga olib borishini ko'rib turib indamaslik to'g'ri emas. Bu qilinayotgan ishlar shuning o'zi samarasi. Yo'di 40 kishi emaslar? Kamida bir 20 ta odam mana shu masalalarda qo'lidan kelgancha xizmatni boshlasa to'g'ri yaxshi bo'ladi. Faqat bu yerda bundoq narsa. Faqat raddiya beraverish kerak emas. Nima masala muammo ko'tarilyapti? Qo'lni namozda ko'tarish masalasi. Maqola yozing. Ilmiy bo'lsin. Hadislarni keltiring. Qo'lni ko'tarmaslik haqidagi dalillarni keltiring. Ko'tarish haqidagi dalillarni keltiring. Keyin ulamolarni bunga aytgan tarjihini maqola qilib yozing. Bittangiz chiqib buni mehrobda juma kuni o'qib bering yoki xutbadan oldin ilmiy gap ekan, o'qib bering. Hamma harakat qilish kerak. Ya'ni imomlar hammasi harakat qilish kerak. Ba'zilar eng katta narsa, ya'ni zararli narsa jaholat.
İlim bo'lsa yo'q yo'qiladi hammasi. Ba'zilar o'zi salohiyati yo'q, ilmi yo'q o'sha masalada. Chiqib olib mehrobda odamlarni boshini aylantiryapti. Bu ham problema. Gapirsangiz tushunmayapti. Ey, menga qara, bunaqa gap yo'q desangiz, men azizlarimdan eshitganman. Bu ham problema. O'shaning uchun yig'ilyapti. O'shaning uchun yig'ilib aytilyapti. "Ey do'stim," deyapti. Siz diningizni o'rganing. Atrofingizda siz imomsiz. To'xtab qolsangiz, orqadan kelib bosib o'tib qoladi. Din havoiy narsa bilan emas. Qur'onni zo'r biling, sunnatni yaxshi biling, ulamolarning kitoblarini shu masalada ahli sunna nima degan o'rganib qo'ying. 100 ga bormaydi masala, 100 ga bormaydi. O'rganib qo'ying bo'ldi. Xohlang maqola yozib, xohlang ko'rishganda gaplashib chiroyli tushuntiring. Juda ko'p odam qaytadi. Juda katta natijaga erishdik. Alhamdulillah robbil alamin. Natija Allohda. Menga natija bo'lmasa qilmayman demaysiz. Qilaverish kerak, Allohning buyrug'i bu. Qilaverasiz, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Balki borarmiz unga ham. O'shga ham bordik-ku, misol uchun. Biz mamlakat emas u. Biz prosta ziyoratga bordik, o'tib uyushtirib yuborishdi. Keling-keling masjidga chiqamiz, gaplashamiz dedi. Keyin zarur bo'lib qolib qaytib qoldik biz. Qochmaymiz undan. Qaniydi bir birodar shu gapni eshitsa-da, xato yo'ldaligini tushunsa-da, o'zini isloq qilsa. Undan xursand bo'lamiz, to'g'rimi? Xursand bo'lamiz. Din meni tomorqam emas. Din uni ham tomorqasi emas. Mana bu oyatlarni dalil qilib ilzom qilayotganlar, sizni biz ustimizga qilich sifatida aylantirayotganlarga tushuntirishimiz kerak. Bu qilich senga ham boradi. Mana oyatda manaqa ma'nosi bor. Bunga ko'ra sanam, bunga tushib qolasan. Ko'zingni och, ehtiyot bo'l. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan. Voy, dinni o'shalardan olganmiz. Ko'zingni och. Abu Hanifani zaif qilmoqchi bo'lgan qancha dushman bor. Islom muxoliflari bor. Ularga sen malzeme veriyapsan. Ularni tegirmoniga suv quyyapsan. Ko'zingni och. Tushuntirishimiz kerak. Sen biz o'tirgan shoximizni kesma. Kesma o'tirgan shoximizni. Deyishimiz kerak. Bo'ladi, sekin-sekin bo'ladi. Qarang, bu yerda qo'shimchada bu necha yil bir yillik narsa emas-da. Biz maqola chiqazganda ular biz maqolamiz o'qmaydi-da. Kelgan biz gaplashamiz, orqamizdan ulardan qarak. Gaplashsak, "Ha, bu imoming meni totish uchun bu necha yil o'qib kelish kerak" degan ular bizning gapimiz emas shu. Qulog'im sobini olmaydi ham-da. Qachon sizga o'xshagan bir ahli edim, ularda kuchlilar bor-da, o'tirib, dalil-dalil qilib oxirida bitta to'xtamga kelmasak buni necha yil deb tortishlayapti. U ma'ruzaga ham jumaga taqab keladi. Quloq ham chiqib ketadi shunaqa bir qaysarlar. Tushundim. Men deganim hozir 100 ta bo'pti-yu, 10 ta edi boshida. 10 ta edi. 90 taga siz javobgarsiz-da. Siz o'qitishingiz kerak edi 90 tani. 90 ta sof edi. Baribir kaltangni bir uchi sizga bizga keladi-da. U 90 ta o'shaqa o'tib ketguncha o'sha tushuntirilmagan. Harakat qilish kerak edi, ularni to'xta deyish kerak edi. 90 ta bo'ldi, 100 ta bo'ldimi? Endi yana bitta qo'shilsa, uni ham javobgar bo'lamiz. Hozir harakat qilaverish kerak. Keyin bu siyosiy harakat. Siyosiy harakat orqaga urmaydi. Tavba qilmaydi, kechirim so'ramaydi. Tuhmat uyushtirishadi menga. 24 soat meni ustimda ishlaydigan montajchilar bor. 24 soat yolg'onni tarqataveradi, yolg'onni tarqataveradi, montaj tarqataveradi. Uni isbotlab javobini bersangiz, jim bo'lib qoladi-da. Sal eskirgandan keyin yana yangitdan yolg'onni boshlayveradi. Yangi mavzuni ko'taraveradi. Suhbatimni eshitib yurgan bo'lsangiz, Ibrohim Muvahhid degani chiqqanida, Ibrohim Muvahhid degani meni tuhmat qildi. Ali palonchi dedi, qani kechirim so'raganini ko'rsating hatto dedi. Eshitdinglar shuni? Men aytdim, bu menga uzr aytgan, kechirim so'ragan, uyushtirgansiz deb u deputat bilan bo'lgan mojaroda. Uyushtirgansiz degan gapiga ishoramiz buni. Siz uyushtirib, davlat odamlarini olib kelib olib, ular kelganda bosgansiz deyapti. Men aytayapman, bunaqa gap yo'g'ini yo'q. Mana bu odam keyin menga xat yozgan, xatda uzr uyushtirgan deganim uchun uzr so'rayman, uyushtirilmagan ekan. Taqir chaqirda odamlar kelgan ekan degan tanolgan gapi bor. O'shani bekitib turib gapirsam, ana uyushtirgan, kechirim so'rab devdingiz, qani u xati deyapti. Ko'rsatsam, bo'lib qoldi. Bo'ldi, shu bilan to'xtadi. O'sha voqeaga taxminan bir oycha bo'ldi. Eskirtirib, endi kecha menga telefon qilib, yangi mavzu ko'taryapti. Bular qaytmaydi. Bularda siyosiy buyurtma bor. Bular siyosiylashgan. Xolisi qaytadi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga qarshi chiqqan 6000 ta xavorij, 6000 tasi.
İbn Abbas radıyallahu anhuma borganlarida 2000 tasi tavba qilgan. Xolis samimiylari. Ular noto'g'ri tushunib qolgan oyatni, voqeani noto'g'ri tahlil qilib qo'ygan. Hazrati İbn Abbas radıyallahu anhuma ularga tushuntirganlarida bir-birlariga qarab adashibmiz biz deyishgan, tavba qildik deb ergashib kelgan. 4000 qolgan joyida. 4000 odam siyosiy odamlar. Ular oxir borib Hazrati Ali'ni qatl qildi shular. Bular ham shu. Bular ham shu. Bularning ichida o'sha tavba qilmaydiganlarini qaytara olmaysiz. Bizning maqsadimiz nima? Chiq, dalilni keltir. Agar to'g'ri bo'lsang, biz tan olaylik. To'g'ri bo'lmasang, unda boshqalarni qutqarib qolaylik. Maqsad shu. Men bu Ibrohim Muvahhid bilan 20 minut gaplashishga umuman vaqtim yo'q edi. Nima uchun gaplashyapman? Boshqa odamlarga buni ko'rsatish uchun. Mana shularga ergashyapsan sen. Mana bular dindan xohlagan paytda foydalanadi. 20 minut gapiryapmiz, har bitta oyat siz xiyonat qildingizga dalolat qiladi, sizga dalolat qiladi, siz tushasiz deyapti. Voy, senga ham tushadimi shu oyat? Yo, sen shariatdan chetdagi odammisan sen? Bu oyatning ma'nosi senga ham tushadi-ku. Shuni tushuntirish uchun atrofdagilarning ko'zini ochish uchun qilinyapti xolos bu ishlar. Lekin natija samara ancha baland, juda baland. Juda baland. Hozir biz o'zi javob bermay ham qo'ya qoldik. Kommentariyalarda o'zlari javob berishyapti. Umuman arabiy mutolaasi yo'q odamlar ham qaysi matnga qanday javob berishlikni yozyapti. Kuzatganlar biladi buni. Bu nima degani bu? Alloh taolo samarani o'ziga qo'ygan. Natija bizga emas, bog'liq emas. Bizga nima? Vazifa bog'liq. Vazifani qilish kerak. O'qimaydi demang. Shunaqa yozingki o'qisin. Yangilari o'qisin. Dalilini keltiring, chiroyli qiling, muomala qiling. Bu imom hozirgi zamonani qahramoni. Katta mas'uliyat, katta bir ajrli ishga Alloh taolo sizlarni mukallaf qilgan. Kim sizlarni hozir sizlarga bergan oylikka ishlaydi shunaqa? Hech kim ishlamaydi. Allohning roziligi uchun o'tiribsizlar-da, boshqa nima yuribsizlar? Tijorat qilib hammasini bosqichib ketsangiz bo'ladi. Bir muammo bo'lsa, yana siz gap eshitasiz. Bismillah deb baribir harakat qilyapsizmi? Allohga suyaning, Alloh taolo najot beradi.